Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi ishlarimizni boshlab oldik. Bugungi ishlarimizda Matiz avtomobilini olib qo'yganmiz. Bunda kuzatilayotgan muammo orqa sanniylaridan moy oqizayotgan ekan. Tarobkalarni tushirib orqa sanniylarni almashtirib berdik. Yurganda qitir ovozlari bor ekan. Nakanashning sharniylarida ovoz bor ekan. Nakanish sharniylarda juk qilib qo'yib yubordik. Yurganda uvillagan ovozlari ham bor ekan. Podshipni almashtiryapmiz. Podshipni almashtirib berdik. Ikkala tomondan podshipni almashtirdik. Uvillagan ovozlarini, tiriq ovozlarni yo'qotib, moy oqishlarini to'xtatdik. Xudo xolasa mashinamiz yaxshi holatda chiqarib beryapmiz. Kimga shunaqa ishlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Joninglar sog' bo'lsin.